muttafaqun alayh bo'lgan hadis sharifda payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki ikki kalima bor ular tilga yengil tarozida og'ir va rahmonga ya'ni alloh taologa mahbubdir ular subhanollohi va bi hamdihi subhanallohi azim degan kalimalardir deydilar demak azizlar bizlar mana shu kalimalarni takrorlab yurishlikni kundalik vazifamiz qilib olishimiz kerak bu tillarimizga oson mizonda qiyomat kunida tosh bosadigan vazmin amallardan biri shu bilan birgalikda ar rohman bo'lgan zotga o'ta mahbub yoqimli sevikli kalima Ta alloh taologa sevikli bo'lgan kalimani zikr qilgan bandasi ham allohga sevikli bo'ladi alloh taologa mahbub bo'lgan kalimalarni o'ziga lozim tutib doimiy takrorlab yurgan banda ham alloh taologa inshaalloh mahbub bandaga aylanadi allohdan so'zimizni boshida ham tijo qilib so'raymizki bizlarni sevukli va mahbub bandalaridan bo'lishimizga muvaffaq qilsin va mana shu kalimani ya'ni subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azimni har kuni vazifa qilib olib yuzlab minglab o'n minglab yuz minglab takrorlab yuradigan va hayotimizga tadbiq etadiganlardan bo'lmog'imizni muvaffaq aylasin